Ayni kunlarda respublikamizning barcha hududlarida prezident saylovini yuqori saviyada tashkil etish va o'tkazish jarayonlariga bag'ishlangan seminar-treninglar tashkil etilgan. Navbatdagi lavhamiz ana shu haqda. Xususan Toshkent viloyatining bir necha tumanlarida ham ayni paytda seminarlarning ikkinchi bosqichi davom etayotgan bo'lib, O'rta Chirchiq tumani mas'ullari saylov jarayonlarini elektron tizim asosida tashkillashtirishga shay. Tumanda 42 saylov uchastkasi tashkil etildi. Barchasi to'liq tarzda ta'mirdan chiqarildi. Har bittasida 3tadan xodim biriktirilgan, 5ta trener ishtirokida 126 nafar trenerlarimiz, ya'ni kompyuter savodxonligiga ega bo'lyapti. Bu nuqtai nazardan saylovchilarni haqiqiy yagona elektron ro'yxati to'liq shakllantirib olishi va saylovchilarni mana shu ovoz berishda bitta yagona har bir saylovchi bitta ovoz berishga erishishga omil bo'ladi desam mubolag'a bo'lmaydi. Ma'lum qilinishicha, hozirda tumanda 148 ming aholi istiqomat qiladi va ularning 60% saylovchilar hisoblanadi. Birinchi bosqichimiz 9-14 avgust kuni boshlangan bo'lsa, mana bugunki kelib 23-dan boshlangan o'qishimiz ikkinchi bosqichi yakunlanyapti. Seminarlardan ko'zlangan maqsad saylovchilarda tug'iladigan savollar, saylov jarayonlariga oid huquqiy maslahatlar hamda amaliy ko'mak berishdan iborat. Jarayonlarni tashkil etish va o'tkazish borasidagi axborotlashgan tizim yuzasidan o'quv seminarlarining 3-bosqichi 9-16 sentyabr kunlari o'tkazilishi rejalashtirilgan.